Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Ertaga Osiyo Chempionlar Ligasi 2-chi turi doirasida Nasaf o'z maydonida Qatarning Al-Sadd jamoasini qabul qiladi. O'zbekiston vaqti bilan soat 21:00 da boshlanadigan uchrashuvni Sport telekanali jonli efirda namoyish etadi. Bugun har ikkala jamoa bosh murabbiylari va yetakchi futbolchilar ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Anjumanda dastlab Nasaf ustozi Ro'ziqul Berdiyev hamda jamoa yetakchisi G'olib G'aybullayev ishtirok etib, quyidagi fikrlarni bildirishdi. Avvalo fursatdan foydalanib, ustoz va murabbiylarni bugungi bayram bilan tabriklayman. Aynan ustozlar, murabbiylarning ko'rsatmalari, bilimlari sababli shu darajadamiz. Ertangi raqibimiz haqida to'xtalsam, ular anchagina tajribali jamoa, bizga yaxshi tanish, sifatli futbol o'ynaydi. Bu o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Ertaga faqatgina ijobiy natijani maqsad qilib maydonga tushamiz. Buning uchun maydonda raqibdan ko'ra ko'proq mehnat qilishga to'g'ri keladi. Chunki Osiyo Chempionlar Ligasida o'tkinchi jamoalar yo'q. Oddiy o'yinlar bo'lmaydi. Jiddiy tayyorlandik. Yigitlar o'yinga shay holatda. Omadni o'z tomonimizga og'dirib, muxlislarni xursand qilishga harakat qilamiz. Yana bir narsani ta'kidlash kerak. Chempionlar Ligasi o'yinlarini o'z maydonimizda o'tkazmaganimizga ham ancha bo'ldi. O'ylaymanki, bu muxlislarga ham anchagina xursandchilik taqdim qiladi. Al-Sadd bilan o'tgan mavsumda ham o'yin o'tkazdik. Bir necha yillar oldin ham bir guruhdan o'rin olgan edik. Adashmasam 4 o'yinda 2 marta g'alaba qozonib, bitta durang va bitta mag'lubiyat qayd etganmiz. Ushbu raqib bilan natijalar yomon emas. Shu sababli ertaga ham ijobiy natija kutsak bo'ladi. Buning uchun katta mehnat va kuch talab qilinadi. Al-Sadd Osiyoning yetakchi klublaridan biri hisoblanadi. Bir necha yillar oldin Osiyo Chempionlar Ligasi finaligacha yetib borgan. Tarkibdagi futbolchilar Qatar termasining asosi hisoblanadi. Qatarning Rossiyaga qarshi o'rtoqlik o'yinida Al-Saddning umumiy hisobda 12 futbolchisi ishtirok etdi. Jamoaning so'nggi natijalari ham yomon emas. Kubok hali boshlanmadi. Chempionatda esa yetakchi bo'lib turibdi. Ular 5 o'yinning 4tasida g'alaba qozongan. Raqibni imkon qadar o'rganishga harakat qildik. Yigitlarga raqibning kuchli va kuchsiz tomonlarini tushuntirib berdik. Ertangi o'yinda futbolchilarim bu jihatlarga e'tibor qaratadi. Husniddin Aliqulov jamoa bilan xayrlashdi. Alibek Davronov Osiyo o'yinlarida qatnashmoqda. Albatta, ular biz uchun jiddiy yo'qotish. Ular nafaqat himoyada, balki hujumda ham yaxshi harakat qilar edi. Lekin tarkibda ularning o'rnini to'ldira oladigan futbolchilar bor. Biz barchasining imkonini topishimiz kerak. Chunki futbolda futbolchining jamoadan ketishi oddiy holat. Keyingi o'yinlarda ichki zaxiradagi futbolchilardan ham foydalanishga harakat qilamiz. Bir-birining o'rnini bosa oladigan futbolchilar tarkibda bor. O'tgan yili guruh bosqichdan o'tib, play-offga yo'llanma oldik. Bu yil ham asosiy maqsadimiz shu. Bu oson bo'lmasa ham, bizda buning uchun tajribamiz va mahoratimiz yetadi. O'yinlar ko'rsatyaptiki, biz qolgan 2 jamoadan ortda emasmiz. Raqibdan jamoa sifatida kuchli bo'lishimiz va har bir o'yinda g'alaba uchun maydonga tushishimiz kerak. Shundagina biz ko'zlangan maqsadga albatta erishamiz. Ushbu raqibga bir marta yutqazgan bo'lsak-da, yirik hisobda mag'lub bo'lganmiz. Shu holat alamli bo'lgan. Aslida bu darajadagi o'yinlarda yuqori darajada e'tiborli bo'lish, har bir vaziyatda ehtiyotkor harakat qilish kerak. Osiyo Chempionlar Ligasi o'yinlarida bu eng asosiy talab qilinadigan narsa. Ertaga bunday xatolarni qilmaslikka harakat qilamiz. Ligadagi o'yinlar ko'rsatib turibdiki, istalgan jamoa yetakchi sifatida qaralgan raqibiga muammolar tug'dirmoqda. Shu sababli kamroq xato qilsangiz, natijaning yaxshi bo'lishiga sabab bo'ladi. Al-Saddga qarshi o'yinlarda ishtiyoq ko'p narsani hal qilishi mumkin. Shu bois yigitlarni ushbu bahsga ruhan ham yaxshi tayyorlashga intilamiz. Yo'qotishlar bor, lekin bizda ularning o'rnini bosa oladigan futbolchilar yetarlicha. Umar Eshmurodov Olimpik bilan o'yinda ko'p bo'lmasa-da maydonda harakat qildi. Undan keyin to'laqonli mashg'ulotlarni olib bordi. Balki Umarning jismoniy holati unchalik yaxshi emasdir. Biroq uning tajribasi ertaga bizga az qotishi mumkin. Hujumchi masalasida
Chaves mashg'ulotlarda ishtirok etyapti, lekin o'yinga to'liq tayyor emas. Hali vaqt bor. Barchasini vaqt ko'rsatadi. Kim yaxshi tayyorlangan bo'lsa, o'sha maydonda bo'lish kerak. Al-Sadning o'ziga xos futboli bor. Ular doimo hujumkorlikka e'tibor qaratishadi. Hujum chizig'idagi legionerlari almashgan. Ular individual jihatdan kuchli futbolchilar. Shu sababli ular pozitsion hujumda ham, qarshi hujumda ham yaxshi harakat qilishadi. Xohlaysizmi yo'qmi? Al-Sad sizni himoyadan chiqishga majburlaydi. O'z navbatida himoyada yaxshi o'yin ko'rsatish kerak. Al-Sadga kim murabbiy bo'lib kelsa ham, ularda futbolchilar almashsa ham, hujumkorlik yo'qolmagan. Ularga boshqa o'yin ham yarashmasa kerak. Shu sababli ular doimo Osiyoda yetakchi bo'lib turishibdi dedi Ro'ziqul Berdiyev. Nasaf futbolchisi G'olib G'aybullayev esa, Al-Sad bizga begona jamoa emas. O'tgan yili ham ularga qarshi to'qnash kelgandik. Tarkibi yaxshi, sifatli jamoa. Qatarda yuqori obro'ga ega. Barchasini hisobga olgan holda yaxshi tayyorlandik deya fikr bildirdi. Anjumanning ikkinchi qismida Al-Sad bosh murabbiy Bruno Pinheiro va jamoa futbolchisi Paulo Ottavio ishtirok etib, quyidagi fikrlarini bildirishdi. Biz bu yerga g'alaba uchun keldik, biroq bizni qiyin o'yin kutib turibdi. Hozirgi futbolda oson o'yinning o'zi yo'q. Ligadagi barcha jamoalar o'yin tashkillashtirish bobida juda yaxshi shakllangan. Shu boisdan ertangi o'yin oson o'tmaydi. Albatta, Nasafning o'yinlarini tahlil qilib chiqdik. Jamoa juda zich himoyalanadi. To'pni yaxshi nazorat qiladi va yo'qotmaslikka harakat qiladi. Himoyadan chiqishda ham yaxshi o'ynaydi. Nasafning Chempionlar Ligasi va O'zbekiston chempionatida boshqacha o'yin ko'rsatishiga sabab oddiy. Ular O'zbekiston chempionatida eng kuchli jamoalardan biri. Ertangi o'yinda Nasafning to'pni ushlab turishi borasidagi taktikasi uchun sxema ishlab chiqqanmiz. Ya'ni raqibga to'pni ushlab turishga, bermaslikka va himoyadan hujumga o'tishda tezkor bo'lmasligiga harakat qilamiz. Tarkibimizda istalgan yo'qotishning o'rnini bosa oladigan futbolchilar yetarlicha. Ertangi o'yinda Nasaf qanday taktikada o'ynashini ko'ramiz. Qatar chempionatida Al-Sadga qarshi raqiblar himoyaviy o'yin ko'rsatishga harakat qiladi. Nasaf haqida unday demagan bo'lar edim. Shu boisdan bu savolga ertaga javob berishim mumkin, biroq hozir emas. Nasafning biror futbolchisini alohida ta'kidlamagan bo'lar edim, chunki ular jamoaviy o'yin namoyish qiladi. Tarkibdagi har bir futbolchining kuchli tomonlari ko'p. Shu sababli ulardan kimnidir ajratib ko'rsatish noto'g'ri. O'zbek futbol haqida gapiradigan bo'lsam, mamlakatdagi futbol so'nggi yillarda anchagina o'sdi deya olaman. Turli yoshdagi termalar o'zlarini ko'rsatishmoqda. Ularda yaxshi murabbiylar ishlamoqda. O'zbekiston terma jamoalari kelajakda katta musobaqalarda ishtirok etish kerak. Ob-havo bu yerda juda ajoyib, menga ma'qul keldi. Biroq shahar haqida baho berish uchun bizda yetarlicha vaqt bo'lmadi. Chunki kechagina bu yerga yetib keldik. Lekin O'zbekiston haqida tasavvurga egaman. Bu yer kichik davlatdek ko'rinish mumkin, biroq odamlari juda oliy janob. Qarshi shahrida hozircha tasavvurim yo'q, biroq O'zbekiston haqida yaxshi tasavvurga egaman dedi Al-Sad bosh murabbiyi. Al-Sad futbolchisi Paulo Ottavio esa quyidagi fikrlarini bildirdi. Chempionlar Ligasida barcha uchrashuvlar qiyin o'tadi. So'nggi o'yinlarda yaxshi natijalar bo'lmadi. O'tgan uchrashuvlardagi salbiy natijalardan keyin ijobiy natija qayd etishga harakat qilamiz. Kecha tunda yetib keldik. Shahar aylanishga vaqtimiz bo'lmadi. Bor e'tiborimizni o'yinga qaratganmiz. O'zbekistonga ilk marta kelishim. Kelishimdan oldin bu yerlar haqida tasavvurga ega bo'ldim. Internet orqali chiroyli rasmlarni ko'rdim. Albatta, qayergadir borishdan oldin internet orqali u yerlarni bilib olish kerak bo'ladi dedi Paulo Ottavio.